Assalomu alaykum, usta сварщик obunachilari. Mana bugungi sonimizda, xudo xohlasa, samovar qo'ymoqchimiz. Bitta akamiz, ishonamiz, akamiz yasabdi. Shular, shu samovarimiz sizlarga обзор qilib beramiz. Mana bu samovarimiz, akalar, ko'rsanglar bo'ladi. Bu usta akamiz yasagan, ha. Aka, bunga qanaqa лист ishlatdingiz? Bu hamma yog'i оцинковка materialdan bo'lgan, zayinlamaydigan materialdan. Hamma ichi, tashi, hamma narsasi. Zanglamaydi umuman. Zayinlamaydigan material. Zanglamaydi, xudo xohlasa, anaqa samovar. 80 litrli titan samovar bu bitta Suvni katta isitib- to'ylarni bemalol o'tkaza oladi. Anaqalar qo'ysa bo'laveradi. Samovar, oshxona, to'y marosimlar o'tkazsa bo'laveradi bemalol. Yetkazib beradi. Buni afzalli tomonlari потеря bo'lmaydi. O't mana o'choqlarda ham полный suv aylanib, mana shu o'choqlar. Hamma yo'g'ida aylanagina suv, xudo xohlasa. Mana yerga kamari bo'lsa kerak. Ha, remeni bu Mo'ri qancha ketadi, aka, uni ustini? Orqa tomonidan. Mana, akalar, mo'ri ma'dan tutun chiqib ketadi, aka, mana ma'dan. Bu yerdan suv quyiladi. Suv quyilgan, akalar. Bu yerdan quyilib, Заправка bo'lar ekan. Mana bu yerda qaynagan suv bo'lar ekan. Mana yerlarga резьба lar qo'yib beramiz. Резьба larni qo'yib beradi, suv Резьба lar ketishdi, qo'yib anaqa beramiz. kranlarni. Kranni qo'yib ishlata oladigan holatda. Ustaka, mana xalqni oldida ochig'ini ayting, pulini men qo'shib olayotgan bo'lmang. O'zingizni nomeringizni yozib qo'yaman tagiga, o'zingiz aloqaga chiqaverasiz bemalol. O'zingizni nomeringizni ayting, inan keyin bo'ladigan narxini bir og'iz xalqqa aytib qo'ying. Bunimiz xudo xohlasa 2,5 million so'm. Endi sizni obunachilik kelsa, biz arzonroq, biroz arzonroq qilib beramiz. Narxidan tushib beradi, akalar, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Bu yog'iga ishga javob, a? Ha, bu narsa 10 yildan beri yasaymiz. Hech qanaqa anaqa nima bo'lmadi. Problemasi chiqmadi, xudo. Сварка larga e'tibor beringlar, akalar. Mana haqiqiy ustalar, сварка ustalar yasagan лист larni ko'ryapsizlarmi? Qana, xudo xohlasa, aloqaga chiqa olasizlar, pastga nomerlarni yozib qo'yamiz. Yana boshqa xizmatlar kerak bo'lsa, akamiz manaqa titan печка lar, manaqa котёл lar yasaydi, pastga nomerni yozib qo'yaman, bemalol aloqaga chiqib, nima xizmat kerak bo'lsa, akamiz qilib bera oladi, bemalol aloqada. 24 soat onlayn, xudo xohlasa, akamiz. Inshaalloh.